Assalomu alaykum do'stlar, bugun sizlarga virtual server o'rnatishni ko'rsatamiz. Windows operatsion tizimida virtual server o'rnatish. Dastur nomi Open Server. Sayt nomi esa ospanel.io saytidan ko'chirib olishingiz mumkin. Bu dastur 1,989,114 marta foydalanuvchilar tomonidan ko'chirib olingan. Bu dastur o'z ichiga Apache, Nix, MySQL, PHP MyAdmin, FileZilla va boshqa narsalarni o'z ichiga oladi. Buni tarkibida veb sayt, veb server qilish uchun bo'lgan kerak bo'lgan dasturlarning hammasi bor buning ichida. Dasturni ko'chirib olish uchun skachat tugmasini bosasiz. Skachat bo'limiga kirganingizdan keyin mana bu yerda captcha chiqadi, raqam 9450 terasiz. Dasturni 3 xil versiyasi bor. Unlimited, Premium va Basic variantlari bor. Bizga Basic varianti yetarli. 468 MB dastur o'zi o'rnatilgandan keyin 4 GB 68 ga kengayadi. Shuning uchun bu yerda siz Open Server Panel Basic deb belgilab, skachat tugmasini bosasiz. Dastur o'zi bepul tarqatiladi. Agar siz dasturni qo'llab-quvvatlash, proyektni qo'llab-quvvatlash uchun bu yerda siz to'lov amalga oshirsangiz ham bo'ladi. Agar yo'q, to'lov qilmasdan shunchaki ko'chirmoqchiman desangiz, mana bu yerdan net spasibo, xachu prosta skachat tugmasini bosasiz va dasturni ko'chirib olasiz. Xo'p. Dastur interfeysi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Dastur ko'rinishi dasturni ko'chirib olganingizdan keyin mana shu ko'rinishda bo'ladi. Dastur programmasi ustiga 2 marta bosish bilan ishga tushirsangiz ham bo'ladi yoki mishka o'ng tomonini bosib administrator ruxsati bilan ishga tushiradigan bo'lsangiz barcha imkoniyatlar bilan ishga tushadi bu dastur. Masalan, dastur o'rnatish jarayonida har xil ishlarni amalga oshirish kerak bo'lishi mumkin. O'sha paytda administrator bu kompyuteringizda hamma ishlarni bajara olish huquqiga ega bo'lgan foydalanuvchi hisoblanadi. Shuning uchun administratorda ishga tushiradigan bo'lsangiz, hamma ishlarni bajarishi mumkin. Xo'p, dastur o'rnatilgandan keyin o'rnatilish jarayonida mana bu C diskga o'rnatish tavsiya qilinadi. Men ham C diskga o'rnatish tavsiya qilaman, chunki dastur tuzilayotgan paytda o'zi asosan C diskda ishlashi uchun mo'ljallangan holatda tuzilgan bo'lishi mumkin. Lekin siz agar xohlasangiz boshqa bironta diskka beridan belgilab o'rnatishingiz ham mumkin. O'rnatish uchun OK tugmasi bosiladi. OK tugmasi bosganingizdan keyin o'rnatish jarayoni ketadi, biroz vaqt oladi u. O'rnatib bo'lganingizdan keyin ekranga chiqanaqa yarliklar yoki mana bu nimada puskda ham chiqanaqa joyda yarliklar bironta narsa chiqmaydi. Etat kompyuterga kirasiz, o'rnatib bo'lgandan keyin jarayon, ustanovka jarayoni ketgandan keyin mana bu yerda OS panel papkasi bor, o'sha papkanchiga kirasiz va bu yerda Open Server, bu yerdan Open Server 64ligini bosasiz. Meni kompyuterim 64 bo'lganligi uchun 64ligini ishlatyapman. Agar sizda kompyuteringiz 32 razredlik bo'ladigan bo'lsa, 32sini, 86sini ishga tushirsangiz bo'ladi. Bu yerda ham dasturni ishga tushirishda administrator ruxsati bilan ishga tushiramiz. Ishga tushirish jarayonida rus tili, ingliz tili va boshqa tillar bor. O'shalardan keraklisini o'zingizga keraklisini tanlaysiz. Rus tilini tanlaganimiz qulay bizga. Undan keyin C++ kutubxonasini o'rnatish uchun ruxsat so'rash mumkin. O'sha paytda da deb ruxsat berish tugmasini bosamiz. O'rnatib bo'lingandan keyin mana bu yerga Open Server bayroqchasi pastda paydo bo'ladi. Open Server bayroqchasi paydo bo'lgandan keyin uni nastroykalarini birinchi o'rinda saqlab sozlab olamiz. Nastroykani bosamiz. Asnoviy bo'limidan Trebovat uchotni zaps administratori degan joyiga bayroqcha qo'yamiz. Har safar administrator ruxsati bilan ishga tushirmasdan oddiygina bosish bilan ham administrator ruxsatida ishga tushadi bu yerda. Server degan joyda запускать сервер в агрессивный режим. Mana bu 80-chi, 443-chi, 21 va boshqa portlar, boshqa dasturlar tomonidan band qilingan bo'lishi mumkin. O'sha agressivni rejim deb qo'yadigan bo'lsangiz,
ular band qilgan bo'lsa ham mana shu dastur o'sha portlarni o'ziga olib ishlata oladi. Moduli degan bo'limda Apache PHP 7.2.64 razrядini tanlaymiz. Agar kompyuteringiz 64 razrядli bo'lsa, agar 32 razrядli bo'lsa, siz mana bu 7.2.64 ni emas, 7.2 ni o'zini tanlab qo'ysangiz bo'ladi. Menda 64 razrядli bo'lgani uchun shuni tanlayman. PHP ni ham PHP 7.2.64 razrядligini tanlayman. Keyin MySQL ni tanlayman, 5.7.64 razrядligini tanlayman va saqlayin tugmasini bosaman. Saqlayin bo'lgandan keyin dastur bir marta qayta yuklanadi. Va bu yerda qolgan boshqa bo'limlari bor: menu, FTP server, pochta va boshqa bo'limlari ham bor. Endi biz sozlagan sozlanmalar ishga tushdimi, sozlandimi yo'qmi shuni tekshirib olamiz. Buning uchun mana bu yerdan zapustit tugmasini bosamiz. Zapustit tugmasini bosganimizdan keyin bayroqcha yashil ko'rinishga keladigan bo'lsa, demak bu dasturimiz na sozlanmalari muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Endi my site bo'limidan mana localhost bor. Localhost bu open server dasturini dastlab ko'rinatgan holatda o'zida bor bo'lgan sayt hisoblanadi. Localhostni bosib ko'ramiz. Localhostni bosadigan bo'lsak, mana dobro pожаловать open server работает degan natija chiqadigan bo'lsa, demak biz open server настройкаларini to'liq sozlab oldik. Undan keyin open server qayta yuklash uchun перезапустить tugmasi bosiladi. Open server shunda qayta yuklanadi. Mana yashil holatga keldi, qayta yuklandi. O'chirish uchun остановить tugmasi bosiladi. Mana bu yerda moy saytda saytlarimiz ko'rinadi. Дополнительный bo'limida PHP MyAdmin, MySQL, SQLite, console, informatsiya PHP va boshqa bo'limlari bor. Moy kompyuterga kirish mumkin bu qismidan. Papkasi saytmi. Bunga bosadigan bo'lsak, mana shu joyda biz virtual serverda yaratgan saytlar ko'rinadi. Siz bu yerda o'zingiz xohishingizga ko'ra yangi papka yaratib, yangi sayt yaratishingiz mumkin bo'ladi. Mana papka yaratamiz, yangi papka. My site.log. Local site bo'lgani uchun log deb yozib qo'ysak yaxshi bo'ladi. Mana bu yerda o'zimiz bir papka yaratdik. Buni ichiga ixtiyoriy birorta HTML yoki PHP sahifani olib kelib tashlab ishga tushirishingiz ham mumkin bo'ladi. Mana bu biz papkani yaratdik. Papka yaratishda papka nomida bo'sh joy tashlash mumkin emas. Kirill nomlaridan, kirilcha belgilardan, harflardan foydalanish mumkin emas. Nuqtadan foydalanish mumkin faqat. O'rta chiziqdan, past chiziqdan ham foydalanish mumkin emas. Boshqa birorta belgilardan foydalanish mumkin emas. Xo'p, mana bu yerda agar siz moy saytida agar bizning yaratgan yangi saytimiz ko'rinmaydigan bo'lsa, open serverga bitta перезапустить qilamiz. Перезапустить qilganimizdan keyin o'sha saytlar ro'yxatida bizning yangi saytimiz ham ko'rinishi kerak. Mana open server ishga tushdi. Moy saytini ko'ramiz. My site local. Mana index of deyapti. Index fayli topilmayapti hozir papkamiz ichida. Shuning uchun hozir buni ishlamayapti. Endi saytimiz hosil qilindi. Aslida bu papka qayerda joylashgan o'zi? Biz etat computer c disk open server panel domains ichida mana my site local yaratganmiz. Saytimizga kerakli bo'lgan narsalarni hammasini mana shu joyga ichiga tashlab foydalansak bo'ladi. Undan tashqari PHP MyAdmin dasturiga qanday kiriladi? PHP MyAdminga mana dopolnitelnyga kirib, PHP MyAdminga kirib, mana bu yerda ham sayt ko'rinishida bo'ladi. O'sha PHP MyAdminga kirib ham hozir dastlabki holatda foydalanuvchi root, parol esa hech qanaqa narsa yozilmasdan periodni bosamiz. Mana PHP MyAdminni ishchi oynasi. Open server o'rnatgan paytimizda Apache, PHP, PHP MyAdmin, MySQL va boshqa dasturlar birdaniga o'sha paket ichida o'rnatildi. Bugungi videomizga taalluqli mavzular, ma'lumotlar mana shundan iborat edi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.